avtomobillar va'da berganimdek motor vel motoblogi hamda tixa motoblogini hozir kultivatsiya jarayoniga olib kelganmi. Bu yerda eng qiziq joyi ko'pchilik aytgan frezasini bir qatorli qilib qo'yilgan holati, o'ng tomoniga bitta, chap tomoniga bittadan freza qo'yganmiz. Xo'p, tixa motoblogimizga bo'lsa temir balon o'zimiz yasayotgan temir balonlarni qo'yganmiz. Xo'p, buni qo'yishimizdan sabab ko'pchilik kultivatsiya jarayonida frezasini bir qatorli qilib turib ishlatyapti. Masalan, hozir sizlar ko'rib turganlaring pomidori, pomidori bilan ikkalasini oralig'i hozir 35-40 cm bo'lib turibdi. Shu 35-40 cm oralig'ida ichida yurish uchun juda ham qichqan narsani yasadik, temir balonni. Oldin faqatgina mana bunaqa bir qatorli frezasidan foydalanardik. Xo'p, temir balonni yasaganimiz sababi bu frezasi yurganida u yoqqa bu yoqqa og'darilib ketishi juda ham ko'p bo'lyapti va ko'pchilikka qiyinchilik tug'diryapti. Mana shunaqa ko'rayotganlaringizda katta dalalarda ichida sal ko'proq qiynalish bo'lyapti. Shuni hisobiga temir balon yasadik. Orqadan minib ketayotgan odam umuman qiynalmaydi. Hozir ikkalasini ham bir qator ishlashini sizlarga tekshirib, yurg'izib ko'rsatib beraman. Faqatgina bitta-bitta like bosib, kanalga obuna tugmasini bosing va sizga qanaqa motoblog yoki qanaqadir instrument qiziq bo'lsa, o'shani pastda kommentariyada yozib keting. Ukam bizga mana shu instrumentni yoki mana bunaqa motoblogni sinab tekshirib bergin deb kommentariyada yozing. Agroservis har doim sizlarga tekshirib, ishlatib, ko'rsatib beradi. Quruq motoblogni o'zini do'konga olib chiqib olib turib, mana shu motoblog zo'r, mana shu motoblog yaxshi deb maqtashmas. Ishini ko'rasizlar, sifatini ko'rasizlar, sizlarga yoqsa xarid qilasizlar. Faqatgina bitta zo'r joyi, eng yaxshi, eng sifatli motoblog har doim tayyor bo'ladi. Shuni unutmasangiz ham bo'ldi. Endi ishlashini ko'ramiz. Xo'p, yurg'izib olamiz. Yurishlari albatta agroservisdan chiqqan motoblog rejada yuradi. Freza chopib ketyapti. Orqa tomondagi lapkasini ham bitta ko'rsatamiz. Lapkasi agatini olib ketyapti. Yer ham unaqa yumshoq yer emas, yer ham qattiq saqichli turpoq, unaqa yumshoq yerga tushib o'xshagan boshqa-boshqa emas. Oldi tomonda ariq turgani sababi bundan oldin kelishimizdan oldin klientlarimiz o'zi ariqni tortib qo'ygan ekan, yana biz bitta ustida yurib ko'rsatyapti. Bunisini ham inobatga olib. Endi texanata blogimizda temir balonni yurib olib ko'rasiz. Buni ko'rdilaring, oz-moz yonga tashlashi bor. Lekin ko'p emas, ishlatib yurgan odamga pasti bilinmaydi. Faqatgina katta yerlarda bo'ladigan bo'lsa, ko'p qiyinchilik tug'dirayotgan. 50 sotik 1 gektar joyda qilsam ukam, qo'llar ham og'rib ketadi, chunki u yoqqa bu yoqqa og'darish ko'p bo'lyapti deyapti. Endi o'shanga yechim qilib temir balon yasaganmiz. Temir balonimizni bitta atroflama ko'rsatib beradi kameratimiz. Arqada turgan ocharlarigacha. Kimdagi mana shunaqa tix original motoblogi yoki mana shunaqa temir balon agat xarid qilmoqchi bo'lsa, pastda nomerlarimizni qoldiryapmiz. Bemalol telefon qilib xarid qilib, o'zingizlar shunmagan ma'lumotlaringizni qo'ldan kelgancha olishingizlar ham mumkin. Ma'lumot bezplatniy ekan. Buni ham bitta yurg'izib tortib ko'rsataman. Qanaqaligini bitta ko'ramiz. Ishlarini ko'rdilaring, sifatlari juda ham zo'r. Ochgan agatlari ham juda ham tekis. Xo'p, oddiy o'zini frezasini bir qatorli qilib qo'ygandan ko'ra ishingiz tezroq bitadi va haydayotgan odam uncha-unchaga qiynalmaydi.
Agar video yoqqan bo'lsa, aytib o'tganimdek, bittadan like bo'lsin, mehnat qadrini like turib qo'ysalar, shunaqa ishlarni ko'proq qilib, agro servis do'konimizdagi barcha instrumentlarimizni o'qirib, ishlatib, tekshirib, sizlarga sinab beramiz. Endi yana bitta joyi, bu ta'mirlovimizning o'rtasini sizlar uchun mana hech qanaqa agar-paga tortilmagan joyiga matavloyni shunday olib turib, mana shu yerdan hozir bitta tortishni ko'rsatdim. Ko'pchilik aytishi mumkin, ukam o'zi agat olingan joyga tortib yurasan deyishi mumkin. Bunaqa bitta shuna ko'rsatdim. Bunaqa og'ir emas, bir kishi bemalol ko'tarib yursa ham bo'lar ekan. Resi gidete 50-60 kiloni yo'lda bo'ladi. Endi ketdik, tortishni ko'ramiz. Haydalgan, lekin agat olinmagan tort. O'zim birinchi marta sinab ko'ryapman. Unaqada professionallardagi tekis o'rganim yo'q, lekin ayda bir kun ikki kun qo'lingiz kelgandan keyin juda ham tekis va zo'r o'beradi. Eng muhim akalar, og'darilish juda ham kam va qo'lingizni qiynab, qo'llaringizni og'itib tashlamaydi. Og'darilish juda ham oz. Va buni yana bitta zo'r tomonini aytsam, bu ikkita balonni razmeri, ikkita balonni chekka tomoni, ikkita balonni chekka tomonini hisobga oladigan bo'lsak, 27-28 cm-gacha bo'lyapti. Bu degani 60-70 agatni ichiga bemalol agat tanlamasdan tushadi. Kartoshka, pomidori, ko'rib turganingiz mana qalampir, malampir hamma ekinlarga tushib beradi degani universal akalar. Balonni to'ntarib turib qo'yadigan bo'lsa, bundan ham razmeri kamayib boradi. Kimga qiziq bo'lsa, aytib o'tgandek. Eng zo'r, eng sifatli teg'amata bo'lagi hamda temir balonlar, ochanlar qanaqa instrument ko'rib bo'lsa, pastdagi nomerlarga telefon qilib xarid qilishingiz mumkin. E'tiborlaringizga rahmat. Qo'llaringizga olasiz.